7-oyniki 17 kuni tunagin mana narsalar keldi. Buniki futo oydin bor, bir to. Bir to chiqdi. Anandan keyin buniki ma jumaklarim hammasi yangilar, yangilar. Ma keyin ma guvansi, shoshido guvansi. Mana hamma narsasi to'liq, ha. Hammasi 100% joyida. Bundan keyin bir to'si o'rniga qalsangiz 30 qo'ydilar. Bitta ikkita olma desangiz 50 qo'y. Anadan keyin ma xo'jalar, ma dorixona xo'jalari bir zo'si 50 qo'ydan. Biroq hamma olsangiz o 20 zuba. Chuli. Ma xo'jani bundan 4 tal qapti, 4 tal mu qani 1 2 3 3 4 tal qapti. Buni 100 qo'ydan beryapman. Ma xo'jalar biza ba. Anadan keyin ma jo'zlar, kichik jo'za pakar. Bularni 40 qo'ydan bularni chiqaryaptay. Andan bu yerda bezilava bular bir qo'y. Mavi oshxonalarda un guruchlar tuyib qo'ydigan narsa, bu 10 tal va buniki bir donasi 50 qo'ydim. Tunogin kelgan, tunogin tushdan keldi, mana gazliq tava deymizmi buni? Oldin qatim bir so'ragan, beshini ayrim topolmadim adamjiqligidan. Bu bir talva, bu 400 qo'y. Dadanjiva, anadan keyin mal langfangji. Buni satyapmiz. Ma bengula. Anadan keyin mavi jo'za buma ikki tal qoldi, o'ttirishib qaraydigan. Bu nima beryapmiz? Mavi oyoq qo'yg'ichlar burun shundoq sotgan. Hozir yana bor. Tuniga qurashtirib qo'ydi. Bu nima? Bu yangi mol. Men ham biza to'p mol menga yaqin, shung biza zag'im qoldi. Qurashtirib qo'ygan olsangiz 59 qo'y, qurashtirmay o'zim bir qurashtirmasangiz 19 qo'y. Bugungi bahosi shu. Malam shu, ha. Anadan keyin girim ustallari tugabdi. Karvatlar. Karvatlarni so'rayotganlar chiqib qolibdi. Bular hammasini qurashtirib qo'ydik. Mana burun desha vaqtida har birisini 2000 ko'y, 2,5 ko'y sotgan. Hozir 1 metr 80 ligi 1800, 1,5 metrlik 1,5 ming, 1 metr 20 ligi minglik ko'y. Bularniki chon yersoq, lekin butun hamma yeri yog'och chiqdi. Andan keyin yangi mol o'rnimiz Turpan shahrida Shixonlu emgakchilar bozoriniki udulda ko'mir sotgan bor va ko'mir sotgan ostida xushna.